Uje bu mashinalar aka Ispaniyadan o'tgan hammasi. Men Moskvaga qatnab o'tganlar ham bor, liniyada yurganlar ham bor. Uje 150 ming, 200 ming yurib qo'yganlar ham bor. Aka talash bo'lib ketdi oxirida, yetmay qoldi. Toyota bilan samestni chiqadi dedingiz. Tashqi ko'rinishi bir qanaqadir o'zimiz anu Mers Vitolaga o'xshashib ketadi. Gazni o'ziga ham garantiya beriladi. 1 yil garantiya. Yokida 50 ming kilometr. 50 ming probeg. 50 ming probegga garantiya beriladi va o'zini mashina 1 yillik garantiyasidan chiqmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi navbatdagi avtorimizda Jack M3 hamda Jack M4 mikroavtobus va minivanlari bo'ladi. Bu texnikalarni ko'pchilik juda ham yaxshi biladi. O'zbekiston bozoriga juda ham yaxshi tanish. Anchadan beri sinovdan o'tdi. Bularni yana bitta obzor qilib beramiz. Ikkalasidan farqlari, motorlarida, salonlarida, tashqi ko'rinishida nima farqlari bor? Hammasini to'liq obzor qilib beramiz. Bunga bizga yaqindan yordam beradilar. Ulug'bek aka, China Motors kompaniyasi sotuv menejeri. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun Xudo xolasi inshaalloh manfaatli obzor bo'ladi. Hammaga kim qiziqayotgan bo'lsa, to'liq obzor qilib berishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Agar sizlarda ham qanaqa savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirsanglar bo'ladi. Ulug'bek aka, boshlaymizmi bo'lmasa? Boshlaymiz. Ulug'bek aka, tashqi ko'rinishdan boshlasak, birinchi navbatda bir-biridan qanaqa farqlari bor? Endi ko'rinib turibdi, tashqi ko'rinishda kuzovida ozgina farqi bor. Yana sezilarli nima farqlari bor bir-biridan? Tashqi tarafidan oke, diskasida farqi bor. Aha. Bunda qanaqa diskayu, bunda qanaqa razmerlari qanaqa? Ikkalasida ham quyma oka. Bunda 16 razmerli diska, bunda 15 razmerli. Keyin oka, bunda orqasida baraban bo'ladi, tormizida. Tormiz tizimi barabanli. Barabanli bo'ladi. Bunda oporni bo'ladi oka. Hurmatli kuzatuvchilar, endi kimga qanaqasi qulay bo'lsa, bemalol o'zingizlar tanlab olsanglar bo'ladi. Endi tashqi ko'rinishdan oka, bunda tumankasi bo'ladi, bunda bo'lmaydi. Shirokiro bo'ladi. Demak, hozir M4da o'zi zavod tomonidan qo'yilgan tumankasi, ya'ni tumanga qarshi chiroqlari bor, M3da yo'q. Lekin boya Ulug'bek aka bilan gaplashganimizda aytdilar, bonus sifatida M3ga qo'shib beramiz dedi. Qo'shib beramiz, aka. Tonirovka, tumanka qo'shib beramiz. Ikkalasiga ham mana hozir endi qishdan chiqib qoldik, ancha bu yog'iga bahor, quyoshli kunlar boshlanadi. Baribir ko'pchilik tonirovkaga harakat qiladi. Demak, tonirovka ham kompaniya tomonidan bepulga bonus sifatida qilib beriladi. Xo'p, chiroqlari ham, tumanka chiroqlari ham qo'yib berilar ekan. Xo'p, endi buni motorlariga keladigan bo'lsak, motor qismlarini ham ko'raylik, ikkalasini bir-biridan farqini. M3imizni motordan boshlasak, Euro 5 motor bo'ladi. 1.8 obyomli. 1.8 menimcha buni godasiga bemalol yetadi. Bemalol. Yumshoq yuradi. Rasxodi 7-7.5 litr atrofida. Bu benzinda bo'lganda. Ha, benzinda. Aha. Shahar ichidami yo'q bu umumiy hisoblaganda o'rtachami? O'rtacha. 7.5. 7.5 lekin yomon emas. Odam tashish uchun rasxodi. M4 2 obyomli motor. 8.5-8 litr atrofida rasxodi. 100 kilometrga. Bunikini mana hozir GreenJet texnologiyasi ishlatilgan ekan. Bunda motorda adashmasam GreenJet texnologiyasi bilan ancha ekonomichli hisoblanadi. Ekonomichli. Rasxodlari bunikida 8-8.5 ta dedingiz-a? Shunaqa. Ikkalasi ham atmosferni motor. Gaz bemalol tushadi. Propan, metan farqi yo'q. Boya yana bitta narsani aytib o'tdilar, Ulug'bek bilan gaplashganimizda ikkalasini ham jak motorlari Toyota bilan samestni chiqadi dedingiz-a? Samestni ishlangan. Samesni ishlangan motorlar, demak, motorlarga ishonch bor. Shunaqa, aka, uje bu mashinalar aka Ispaniyadan o'tgan hammasi. Men Moskvaga qatnab o'tganlar ham bor, liniyada yurganlar ham bor. Uje 150 ming, 200 ming yurib qo'yganlar ham bor. Katta ko'chada ham ko'p ko'rdik, o'z bizdan oladigan mijozlar ham ko'pi Rossiyaga liniyaga qo'yishyapti. Shunaqa, aka, muammosi chiqqani yo'q hali motorini. Moyiga qarab yurishsa hammasi endi qarang, bularga hozir endi liniyaga qo'ygandan keyin ko'pchilik baribir benzin emas, gaz o'rnatadi, gazda yuradi. Metan gazda yuradi. Chunki ancha ekonomichli bo'ladi bu narsa, rasxod jihatdan. Gaz tushishlari qanaqa bo'ladi? Hech qatib peridilka bo'lmaydi. Bittada bitta tushadi gaz. Metan ham, propan ham tushadi. Bunga aka 12 millionga gaz ustanovka qilib beramiz-a.
M3'ga 11 millionga. Bu metanda. Metanda. Propanda ko'pchilik hozir ko'ryapmiz, o'zimizda ayniqsa o'sha bizani ko'rsatadiganlar bilishadi, China Motors o'zini gaz xizmati ham bor, servis xizmati, unda xuddi shunaqa. Propan qo'ydirilayotganlarni ham ko'rdim. Propanniki qanchaga tushyapti? Propanniki M3da 7 million, M4da 7.5 millionga tushadi. Garantiyasidan ham chiqmaydi, o'zimizda da servisimizda da qo'yishdi. Ha, bu narsani har doim videolarimizda aytib o'tamiz. Misol uchun kimdir gaz qo'ydirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, mashinani o'ziga 1 yil garantiya beriladigan bo'lsa, motoriga, boshqa narsalarga 1 yil garantiya beriladigan bo'lsa, boshqa joyga, misol uchun o'zingiz tanishlaringiz bo'ladimi, boshqa joyda gaz o'rnattirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, garantiyadan chiqadi bu narsada. Shunaqa chiqadi, o'ka motor garantiyasi. Garantiyadan chiqadi, chunki boshqa usta qanaqa qo'yishini biz bilmaymiz. O'zimizning xizmat servisimizda, ya'ni servis xizmatimizda qo'ydiriladigan bo'lsa, servis xizmat tomonidan ham o'sha gazni o'ziga ham garantiya beriladi. 1 yil garantiya yoki da 50 ming kilometr. 50 ming probeg. 50 ming probegga garantiya beriladi va o'zini mashina 1 yillik garantiyasidan chiqmaydi. Chiqmaydi. O'zini 1 yillik garantiyasida qoladi. Endi buni salon qismlarini ham ko'rib o'tadigan bo'lsak, salon qismidan orqasini aytib o'tsak, birinchi bagajlarni ko'ramiz, bo'lmasam bagajlarni ko'raylik, qani keyin saloniga o'tamiz. Ana endi mana orqa qismiga keladigan bo'lsak, bagaj qismida xo'p, ikkalasida ham ko'rinib turibdi parktroniklari va zadnik kameralari bor. Ikkalasida ham zadnik kamera, parktronik bor. O'rnatilgan bu. Endi ichlarini ko'radigan bo'lsak, ichida bunda hozir joy nisbatan kamroq ekan. Lekin men bitta narsani ko'rdim, liniyaga qatnayotganlarda tepasiga bagaj qo'yishgan. Bemalol. Yuk qo'yishgan, mana misol uchun liniyaga uzoq yo'lga qatnaydiganlar va chemadani, bu narsa sumkalari bo'ladi, kattaroq. Tepasiga bagaj qo'yib turib, tepasiga o'rnatishgan u narsani. Esi joyiga 6 ta odam oladigan bo'lsalar, mana sizga yana bemalol ochiladi. Ha, demak, agar yo'lovchi kamroq oladigan bo'lsa, mana hozir sideniyani bemalol yotqizib qo'yib, optashab turib, bemalol nima qilsa bo'lar ekan. Ikkalasi ham 9 o'rindiqli bo'lganini hisobiga bemalol B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. Bo'ladi. Buni ham aytib o'tish kerak. Aziz aka, lekin menga M3 orqasi yoqadi-da. Qanaqadir. Mana hozir farqlarini ko'rsanglar bo'ladi. Faralarida ham buniki nisbatan klassikroq, chiroyliroq. Bitta mana bunaqa kazirogi bo'ladi bunda. M4'da. Bunda M3'da yok kaziro. Ortaga menim chekkadagi bo'lmasa ham kerak. Oh, mana. M3'chi bagaji katta ekan lekin. Bemalol. M3'chi bagaji katta va farqi tegi linonim qilingan ekan oyog'ini tegi. Bu yerda zapaska tushiradigan joy. Agar boy aytib o'tganingizdek gaz o'rnatiladigan bo'lsa, propan o'rnatiladigan bo'lsa, pastga bemalol zapaska balon bo'lmiga qo'yib yuboriladi. Ana endi bularni salon qismini ham ko'rib o'tamiz. Ketdik bo'lmasam bitta yurishini ham ko'raylik, tez drive qilamiz. Tez drive ko'ramiz. Muammo yo'q. Salon qismiga keladigan bo'lsa, Android monitor. Buni o'zida zadnik o'rganizda yonadi o'zi zadnik kamera. Bu monitorga esingizda bo'lsa, oldingi obzorlarda ko'rsatganmiz. Oldingi kelgan parterlarda bonus sifatida monitor qo'shib berilardi. Monitor bilan kelmas edi. Hozirgilarda hammasida monitorlari bor. Zavodskoy o'zi. Bemalol klipmi, musiqami, kinomi qo'yib eshitib ko'rib ketsangiz bo'ladi. Dizayni vashe chiroyli, anaqa deflektorlari ham Mercedes-ga o'xshab ishlangan. Deflektorlari ham chiroyli. Airbaglar bor, airbag bor. Ruli qanaqa? Elektronikmi, gidravlikami bunda? Elektronik. Elektronik. Karobka peredachamiz 5 tali mexanik ekan. Xo'p, salon yoritish chiroqlari. Podlokotnik bor bunda. Qulay, vashim ham bunda turadi. Qanaqadir mexanika noqulaylik olib keladi-yu. Demak, bu yerda hozir o'zimizda kichkina mashinalarda bar qo'yiladi.
barr o'rniga bu yerda hozir padlakotnik bor. Padlakotnik ham uchta stupenkali, bemalol o'zini qo'liga bo'yiga tashlab turib, to'g'rilab olsa bo'ladi. Moslab olsa bo'ladi. Endi ikkita podstakan chekimiz bor bu yerda. Bu yerda ham joy bor ekan, yana nimadirlar qo'yib qo'yishga, menimcha telefonni ham moslashgan bo'lsa kerak. Yurishlar vashiy yumshoq. Bunga balon almashtirib, bir nimalar qilib yurish shart emas. Buni olgandan keyin rasxod qilinmaydi hech qanaqa. Qilinsa endi kimdir o'zi uchun gaz taqadi, kimdir benzinni o'zida haydaydi. O'zi yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, ko'p bizda mana GM da mashina olganlar balonni almashtiradi. Shunaqa nimadirlar qilishadi. Monitor qo'yishadi, monitor qo'yishadi. Zadni kamera qo'yishadi. Misol uchun ortiqcha rasxodi yo'q bunda. Bunda mana hozir pultlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. O'zida pulti bilan chiqadi bu ham. Bemalol ochib, yopib signal chalishga ham ishlatsa bo'ladi. Yana bitta farqini aytib o'tish kerak, M4lanib o'tishi. Bunda cruise control, multirul bo'lmaydi. M4rakida bor, cruise control bilan. Hozir uni ham M4rakini ham test drive'da ko'ramiz uni ham albatta. Xo'p, bu yerda konditsioner pechkani ko'rsak bo'ladi. Bemalol bunda orqa tomonda ham mana bu yerda ko'rsatsangiz bo'ladi. Orqa salonga ham bemalol bersa bo'ladi. Shunaqa. Konditsioner yoqib yurganda bemalol mashinaning ichini muzdek qiladi. Orqadagi passajirlar ham qiynalmaydi. Ertaga mana hozir ko'pchilik O'zbekistonning sharoitini biladi, yozda suv bo'ladi, juda ham suv bo'ladi. Konditsioner yoqmasak bo'lmaydi. Ayniqsa passajirlar bilan yurganda suv bo'lib ketadi ancha kabina. Oyna ko'targichlar avto elektronni ham bitta bosib suv tushadi. Bir marta bosib qo'yib bosib turish shart emas, bir marta bosib qo'ysa o'zi demak ko'tarilib tushadi. Buni ham endi regulirovka qilsanglar bo'ladi, o'zingizga moslashtirib. Lekin yurishi menga yoqdi. M3chini men oldin ham o'zim M3chi ham M4ni ham obzor qilganman, oldingi partiyalarida. Mani o'zini ko'rdingizmi? Farqlarini ko'rganman, bilaman. Endi ko'pchilik baribir komfort jihatdan qanaqadir M4 yaxshi deyishadi. O'zi narxidan ham bilsa bo'ladi, lekin dizayni jihatdan bilmadim. Menga nimagadir M3 yoqadi ko'proq. Menda ham shunaqa o'g'li, M3 yoqadi. M3chi ixcham. Qanaqa? Ixchamligi ham emas. Tashqi ko'rinishi bir qanaqadir o'zimiz anu Mers Vitolaga o'xshashib ketadi. Va menmi o'rindiqlarni ham misol uchun orqa sidenalarni ham ko'rsangiz ham bunaqa sideniyasi ancha baland. Mana podgalovniklari ham bemalol ancha tepada. Qanaqadir kapitanskiy sideniyaga o'xshab ketadi. Kapitanskiy sideniya mana mana shu narsa tilimga kelmayotgan edi, kapitanskiy sideniyada. Endi mana bu narsasini ham aytib o'tish kerak. O'zini kitobchasi. Bizda bunaqa narsalar chiqmaydi. Mana hozir mana qo'llanmasi kitobchasi bor. Qiziqqanlar bemalol ichini ko'rib o'rganib chiqsa bo'ladi. Bu ham albatta ko'p foydali ma'lumotlar bo'ladi bunda ham. Undan tashqari o'zini nimalari ham bo'ladi bunda. Instrumentlari. Balonni kuluch, damkratlari, kuluchlari bo'ladi. Na zapaskasi deyda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi qancha hozirgi kunda? Hozirgi kunda 19,5 ming dollar. Oldingi partiyasida 18,500 edi. O'shanda ham ba'zi bir odamlar qimmat deyishgan edi, lekin olgan odamlar, o'sha paytda olgan odamlar hozir klientlar ko'pi bilan baribir muloqotda bo'lib turamiz. Hali hech kim norozi bo'lmadi. Okay, talash bo'lib ketdi oxirida, yetmay qoldi. M3lar oldin hammasi podzakas kirardi. Jack M3lar hozir hammasi sotuvda tayyor. Katta partiyada kirgan. Nimaga narxi oshgan desanglar, narxi bularga ligota tugagan, adashmasam. Ligotasi tugagan. Ligotasi tugagan. Agar bu hozir katta partiya kirgan, bu ham sotil bo'lib, agar mana shu partiyada ham ulgurmasdan keyingisiga misol uchun zakaz beraman deydiganlar bo'lsa, 20 dan oshib ketadi narx. Unda ham narx oshadi. Ha, 23 ming, 22 mingga borib qolsa kerak. Endi bizada China Motors da
ko'pchilik biladi, oldingi videolarda ham aytganmiz, China Motors kompaniyasi Jack Motors, ya'ni Jack brendidagi mashinalarni mana zadnik kamerani ham ko'rsak bo'ladi. Jack brendini O'zbekistondagi aktsiyali dealer hisoblanadi. Endi bir xilla aytishi mumkin, bozorda ko'payib ketgan yoki de mana misol uchun bundan arzon narxlarini ham ko'rishligi mumkin. Ularning farqi nimada farqida? Farqi o'ki kachsinli mashina bor. Yo'q, ikkalasi ham Jackdan chiqadi. Men endi o'zim ko'rganlarim, undan oldingi obzorlardan oldin ham o'zim internetda qidirib ko'rib, nima qilganlarim, diskida farqi bor edi. Shunaqa. Misol uchun buniki diskini gulida yoki deb misol uchun bunda quyma disk bo'ladigan bo'lsa, ularda boshqacha edi, oddiy disk edi ularda. Temirli diskda bo'ldi. Va endi qo'pol qilib aytganda, men aka aytdim hozir. Farq aka oldingi partiya kirgan ularda monitor bo'lmaydi. Salom. Abisovkasida farq bor. Men aytmoqchi bo'lganim, ularda o'sha hozir aytib o'tdingiz, mana oldi ablisovkasida ham farqlari bor. Buni misol uchun bemalol bizani China Motors ofisiga kelib turib, boshqa joyda ko'rganingizlar bilan solishtirsangiz bo'ladi. Nima farqi borligini, ikkalasi ham emi uch, to'g'ri, faqat bularning bir pozitsiyalarida farqi bo'ladi. Bu eng full pozitsiyasi. Full, okay. Endi odam o'ziga haydashga olsa, yaxshisini olgani bari yaxshiroqdi. Ko'pchilik baribir oldingi qilingan obzorlarda ham yoki bu birinchi kirib kelgan paytda ham o'sha 18,5 ming dollar deganda ham qimmat deganlar ko'p bo'ldi. Buni puliga nechta Damas olamiz deydiganlar ham bo'ldi. U Damas bilan solishtirish hech keragi ham yo'q bu narsani. Chunki komfort jihatdan umuman katta farq qiladi bular. Shunaqa Damas bilan solishtirish o'zi buni xato. Bu baribir Damas bilan to'g'ri, ichki liniyaga bir qanaqadir qisqa masofaga yursanglar bo'ladi. Lekin kattaroq uzoqroq liniyaga qo'yadiganlar, misol uchun komfort xohlaydiganlar yoki bo'lmasam, ko'proq gastinsalar, tur firmalar, xususiy maktablar ularga bunaqangi komfortli mashinalar qulay albatta. Ular bunaqani so'rashadi. Xuddi shunaqa, aka, o'zi ko'ryapsiz. Hamma yoqda innovatsiya bo'yapti, yengillik. Hammani o'zini talabiga qarab, baribir shunaqa o'zi. O'zining imkoniyatidan kelib chiqib, o'zini nima maqsadda ishlatishiga qarab turib oladi, lekin baribir M3M4lar yo'lovchi tashishga ham ancha qulay. Chunki passajirlarga ham qulaylik bo'lishi kerak. Bitta datchik qo'ysalar, anaqa motorchi eshigi ham o'zi avtomatik ochilib yopiladigan hisob bo'ladi-da. Ha, u narsalarni ham ko'rdik, taraq turuq qilib eshikni ochib yopish shart emas. Bitta datchik qo'yib qo'yiladi, knopka shoferni o'zi bemalol ochib yopadi. Bemalol. Knopka orqali. Mana M4. M4imiz ham mana kelyapti. Hozir M4nikini ham obzorini ko'ramiz. Hozir M4ga o'tib oldik. M4ning ichini ham mana farqlaridan o'zi bilsanglar bo'ladi ko'rinishdan. Bunda oldi konsol qismi ham ancha boshqacha ishlangan. Monitor zavodskoy deflektorlari ham boshqacha. Bunda boyiga M3da dumaloq edi. Konditsionerlar mana hammasi elektronik. Pechka, klimat kontrol, undan tashqari mana torpeda qismini ham ko'radigan bo'lsak, boyi M3da plastmassa edi. Ha, bunda kojin. M4da bu hozir materialga o'xshash narsa, bunda bossa eziladigan narsa ishlangan. Tikib yumshoq, ancha yumshoq ishlangan. Ha, okay, cruise control degan edim, multirul. M4da gidravlika rul, M3'deki elektron emas. Farq shunda. Cruise control, signal tablo bunda. Ha, bunda hozir cruise control multirul etgancha. Signal tablo. Rulni bemalol o'zingizlarga moslab olsangiz bo'ladi, tepaga pastga tushirib. Bunda ham oynalari avto. Bemalol. Xo'p, undan tashqari pastda mana USB uchun joy ham bor. Bemalol telefonni ulab qo'yib ishlatsa bo'ladi. Prikrutilimiz bor, ikkita. Ikkita mana podstakanchik bor va bunda M3 dan farqi mana bari qismi tepasimda ochilib yopiladiganlik. Bemalol o'z narsalarini qo'yib qo'ysa bo'ladi.
Ve tepe kısmı diye mene salon yortuş çıraları ve ondan taşkarı mene. Açki koya diyen. Açki koya diyen cahiyen bar bunda. Uçtu bu narsa yok idi. İki de fortuş kesiyen bu. Yan tarafı. Ha, ikinci bunda mene mene yan tarafı da kursayla buladı. Fortuçkaları var. Uçtu bu narsa fortuçka yok idi. Yaz kullarda bemalol yon fortishkani ochib ketib harakatlansa ham bo'ladi orqa qismiga shamol kirib turadi. Va mana bu yerda qo'l qo'yadigan qismlarni ham ko'rsak bo'ladi. Bu yerda ham kujadan ishlangan, tikilgan. M3-kida plastmassada bular. Plastmassa. Bunda charmda ishlangan. Charmdan ishlangan. Bunda ham mana o'zini kitobchalari bor. Jack M turniki ve ondan tashqari mana sarı jiletka ham bor. Hech qorong'i ishlatishga. Yaxshi yuradi. Yurishlari chotki. Endi ikki bo'lgandan keyin. Bunda M4da orqada mana mana climate control ham ko'rsanglar bo'ladi. Boshqaruv paneli bor, bemalol orqada passajirlar ham o'ziga moslashtirib boshqarib ketsa bo'ladi bu narsani. Yoz kunida konditsioneri, qish kunida esa pechkani yoqib bemalol o'zligiga moslab olishsa bo'ladi. Bu yoqdan ham o'chirib yoqsa bo'ladi. Bu yoqdan ham o'chirib yoqsa bo'ladi. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'rdinglar, obzorni qo'ldan kelgancha obzor qilishga harakat qildik. Narxlarini masalasiga keladigan bo'lsak, M3kini etdik $19,500. M4 $23,000. M4niki $23,000 bo'lgan. Bularni endi to'lov masalalari, masalan, chunki kimdir kredit so'raydi, kimdir lizing so'raydi, ikkalasiga ham imkoniyat bor. İmkoniyat bor. Qolishsa bo'ladi o'zi ham. Misol uchun bo'lib to'lashga ham so'rashadi. China Motors bizani o'zimizda bo'lib to'lashga yo'q, lekin kreditga ham odatda biz kredit iloji bo'lsa aralashmaslikka harakat qilamiz, lekin kimdir kreditga olaman deydigan bo'lsa, bank orqali bemalol kredit qilib 100% to'lov qilib tushursa bo'ladi. Endi uni mijoz o'zi bank bilan gaplashadi. Leasing bor, lekin. Leasing bor. Mikro leasing bilan hamkorlik qilishimiz kerak. Leasing kompaniyalar bilan hamkorligimiz bor. Ulug'bek aka o'zlarining nomerlarini ham qoldiramiz pastda va China Motors kompaniyasini aloqa markazini, ya'ni call center raqamini ham qoldirganmiz. Bemalol ikkala raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar menejerlarimiz yoki Ulug'bek aka o'zlari to'liq ma'lumot beradilar. Kamchilik bo'lgan bo'lsa telefon qilasizlar. Bemalol. Qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, agar ma'lumotlarda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirsanglar bo'ladi yoki bo'lmasa Ulug'bek aka o'zlariga bemalol aloqaga chiqib to'liq ma'lumot berasiz. To'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. 24/7 telefonimiz. Rahmat Ulug'bek, charchamanglar. Salomat bo'linglar.